Birovlar joniga zulm qilish shu qadar qattiq azoblanar ekan, o'z jonini o'ldirish xususida islom dini nima deydi? Biz bu xususida biror dalil va hujjatlar borligi bilan qiziqdik. Avvalo, har bir jonzotga, jumladan har bir inson bolasiga jonni Alloh taolo bergan. Alloh taolodan boshqa jon beradigan zot hech qachon bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Bas shundoq ekan, bergan jonni oluvchi zotni o'zi ham Alloh taolo bo'lishi lozim. Ana endi kimki ana shu qoidaga xilof qilib, Alloh o'ziga bergan ulug' ne'mat, jon ne'matini qasddan o'zi yo'q qilishga, o'ldirishga harakat qiladigan bo'lsa, bu albatta katta gunoh bo'ladi. Mana shu katta gunoh qanday ekanligini payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam siz bilan biz ummatlariga o'zlari bayon qilib berganlar. An Abi Hurayrata radhiyallohu anhu anin nabiy sallallohu alayhi va sallam qol: Man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi nari jahannama yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha abadan wa man tahassa summan fa qatala nafsahu fa summuhu fi yadihi يتحساه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا ومن قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يجاء بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات قلنا دان نبي صلى الله عليه وسلم Kim tog'dan tashlab o'zini o'zi o'ldirsa, u jahannam otashida abadul abad o'zini tog'dan tashlab turadi. Kim zahar ichib o'zini o'zi o'ldirgan bo'lsa, u zaharini qo'lida tutgan holida jahannam otashinda abadul abad zahar ichib turadi. Kim o'zini o'zi temir narsa bilan urib o'ldirgan bo'lsa, u temirni qo'lida tutgan holida jahannam otashida abadul abad o'sha temirni qorniga sanchib turadi dedilar. Bu hadisni Imom Buxoriy, Imom Muslim, Imom Abu Davud va Imom Tirmiziylar rivoyat qilgan ekanlar. Ushbu hadisi sharifdan na faqat boshqa birovni, balki o'zini o'zi o'ldirish ham mumkin emasligi kelib chiqadi. Islomda inson joni alohida qadr qiymatga ega. U jon qanday jon bo'lishini farqi yo'q. Har bir inson yashash haqqiga ega. Insonni bu haqdan hech kim mahrum eta olmaydi. Shu sababdan inson o'zini o'zi o'ldirishi ham mumkin emas. Chunki inson birovga jon ato qila olmaganidek, o'ziga o'zi ham jon ato qila olmaydi. Unga jonni faqat Alloh taologina beradi. Shuning uchun undan jonni faqat Alloh taologina oladi. Bu tabiiy holda yoki Allohning shariatiga ko'rsatilgan hukmga binoangina bo'lishi mumkin. Musulmon inson boshidan har qancha qiyinchilik o'tsa ham, xuddi birovni o'ldirishi mumkin bo'lmaganidek, o'zini o'zi o'ldirishi ham mumkin emas. Bu noshukurlik va Allohga nisbatan odobsizlik bo'ladi. Shuning uchun ham bu dunyoda o'zini o'zi o'ldirgan odam u dunyoda alohida qattiq azoblarga duchor bo'ladi.